Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Essalatu vesselamu ala Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme yassir emri ve şirah li salli ve hlul ugdeten min lisani yakuhu kavli. Amma ba'd, assalamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'nin siyretlerine uygun şeyde devam etmemiz. Utken dersimizde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e vahiy kegenliği hakkında suhbat kegen bulduk. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'e bana şu 23 yıllık peygamberlik hayatı devamında 6666'da ayet. Yani 114'te sure Mekke'de ve Medine-i Münevvere'de nazır bo'lgan bo'lsa, bu ayetlerin içinde juda ko'p hukmlar, buyruqlar, qaytariqlar bor edi. Mana shu ko'pdan ko'p buyruqlar orasida eng birinchisi o'qi degan kalima bo'ldi. Shuncha aytamiz, bizi dinimiz ilm, ma'rifat, saqofatga targ'ib qiladigan din. Dinimiz iqro, o'qing kalimasi bilan boshlandi. Samodan birinchi tushgan kalima o'qing bo'ldi. Ilm ma'rifatga chaqirish bo'ldi. O'qing. Ilmda hidoyat, nur va hamma yaxshiliklar mavjud. Kim o'qishlik ne'matidan mahrum bo'lgan bo'lsa, bu odam shubhasiz juda katta bir xayriyatdan mahrum bo'libdi. Chunki Nabi sollallohu alayhi vasallamning ta'limoti ma'rifat va ilm, saqofat bilan boshlangan. Bizning risolatimiz, islom risolati ilm, dinimiz ilm, u bizni doim ilmli bo'lishlikka chorlaydi. Kimda kim ilmsiz, ta'lim, tarbiyasiz yuksaklikka yetishaman desa, albatta bu odam adashgan bo'ladi. Ilm kerak emas desa, albatta adashgan bo'ladi. Agar insonlar ilmni tark qilsa, ustozlarni, ulamolarni etagini ushlamasa, ilm va kitobni tashlab qo'yadigan bo'lsa, shubha yo'qki, bular payg'ambar sollallohu alayhi vasallam qoldirib ketgan ta'limotdan ancha uzoqqa chiqib ketishibdi. Bizning dinimiz ilm, ma'rifat, saqofat dini. Alloh taoloning iqro, o'qing kalimasi bilan ilm farz bo'ldi. Nabiy sollallohu alayhi vasallamning har bitta musulmon erkak va ayolga ilm o'rganishlik farz degan hadisi shariflari bilan ilm farz bo'ldi. Demak, ilm o'qishlik farzi ayn. Kim ilmni inkor qilgan bo'lsa, bu farzni inkor qildi. Kim farzni inkor qilgan bo'lsa, kim bo'ladi bu odam? Farzni inkor qilgan odam kofir bo'ladi. Ilm kerak emas degan odam, Alloh saqlasin, iymondan ajralib qoladi. Ilm o'qishlik birinchi o'rinda hukm qilingan, buyurilgan Alloh taoloning oyati nozil bo'ldi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga Alaq surasidan mana 5ta oyat tushligi bilan u kishini nabiy bo'ldi deb aytdik. U kishi Alloh tomonidan bir vahiy oldilar. Odamlarga risolat yetkazishlik hali buyurilgani yo'q edi. 6 oy muddat vahiy nozil bo'lishiga to'xtab qoldi. Bu vaqtni ulamolar fatratul vahiy deyishadi. So'ngra payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga ya ayyuhal muddassir qum fa anzir. Ey liboslariga burkanib olgan zot, turingda insonlarni oxirat azobidan ogohlantiring degan oyat nozillik bo'lishligi bilan u zot rasul bo'ldi. Insoniyatga da'vat qilishlik u kishiga vazifa qilib yuklatilindi. Birinchi bo'lib payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oilasidan Hadijcha onamizdan boshladi da'vatni. Hadijcha onamiz birinchi bo'lib da'vat qilindi va shubha qilmasdan, ikkilanmasdan islomni qabul qildi. Shuni olamizki, payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga birinchi bo'lib iymon keltirgan, mutlaq birinchi bo'lib iymon keltirgan inson bu ayol kishi Hadijcha binti Huvaylid roziyallohu anha. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oiladan boshladi da'vatni dedik. Birinchilardan bo'lib Ali ibn Abi Talib karramallohu vajhani da'vat qildi. Ali payg'ambarimizning uyida ulug'aygan edi. Buni sababi Abu Talib faqir kishi edi. Farzandlari ko'p edi. Shunday bir faqir bo'ldiki, farzandlarini boqishlikka ham imkoniyati bo'lmay qoldi. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam amakisi Abbosga, amakim Abu Talib farzandlarini boqishlikda bir qiyinchilikka uchradi. Agar ma'qul ko'rsangiz, borib bittadan farzandini tarbiyamizga olib, yordam bersak amakimizga dedi. Abbosga bu fikr ma'qul bo'lib, Banu Abdul Muttolibdan bo'lgan bir to'p kishilar Abu Talib uyiga borib, niyatini aytishdi. Abu Talib ularni taklifiga rozi bo'lib, agar katta o'g'lim Aqilni qoldirsanglar, xohlaganlarni qilaveringlar dedi. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Ali roziyallohu anhu olib ketdi uyiga. Abbos ibn Abdul Muttolib esa Ja'far ibn Abi Talib roziyallohu anhu tarbiyasiga oldi.
Ali'ni Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e uyge barışlığı Allah tomonidan Ali'ye bo'lgan bir izzat, ikrom, marhamat edi. Mana Ali deganda karramallohu va shahu deb aytamiz. Ali'ni yuzini mukarram qildi, aziz qildi. Payg'ambarimizning uyida o'sganligi uchun Ali birorta butga, birorta bir sanamga sajda qilmagan edi. Alloh mushrik mana shu butlarga sajda qilmasligi bilan yuzini mukarram qilgan. Demek, keyingi iymon keltirgan kishi bu Ali ibn Abi Talib roziyallohu anhu. Ali 10 yoshda bo'ladi shunda. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Hadija onamiz bilan namoz o'qiyotganini ko'rganida, "Ey Muhammad, nima bu?" deb so'radi. 10 yashar bola. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam unga islomni, tavhidni, dinni tushuntirdi. Uni islomga kirishlikka chaqirdi. Ali, "Men bir o'ylanib ko'ray" dedi. 10 yashar bola. Ya'ni shaxsiyatini ko'ringki, 10 yashar bola o'ylab ko'ray deyapti. Bu dinni ixtiyor qilishlik juda bir katta, og'ir masala. 10 yashar boladagi shaxsiyatni ko'ringki, o'ylab ko'raymi endi. Bir necha kun o'tdi, rozi bo'ldi. Islomga kirgan kishilarning keyingisi Ali roziyallohu anhu bo'ldi. Islomga birinchi bo'lib kirgan kishilardan Zayd ibn Xorisa. U kishining islomga kirishini tarixi shundayki, Zayd Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam qo'lida qul bo'ladi. O'zi asli qul bo'lmaydi. Zayd ibn Xorisa 8 yoshga kirganida onasi bilan bir joyga safar qilishadi. Mana avvalgi darslarimizda aytdik, arab qabilalari bir-biriga tez-tez hujum qilib, tirishligini urush bilan o'tkazishardi. Bir qabila ikkinchi qabilani bosib olib, ayollarini, bola-chaqa mol dunyosini olib ketib, ozgina tirishlik qilishib olardi va hokazo. Ana shu bir-biriga hujum qilayotgan qabilalar ularni ham asir qilib olib ketdi. Zayd nobori qul bozorida sotib yuborishdi. Ozod bo'lgan Zayd ibn Xorisa qul bo'lib sotilib ketdi. Qo'ldan qo'lga o'tar ekan Makkaga kelganida uni Hakim ibn Hizom ibn Xuvalid sotib oldi. Hakim ibn Hizom Hadija onamizning akasini o'g'li. 4000 dinorga sotib oldi. Ammasi Hadija roziyallohu anhoga olib borib berdi. Sizning xizmatingizni qilsin. Endi Hadija onamiz esa payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning xizmatini qilsin deb Zaydni payg'ambarimizga hadiya qildi. Shunday qilib Zayd ibn Xorisa payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qo'lida xizmatkor quli edi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning hayotini o'qib o'rganar ekanmiz, mana ko'p qaytib aytayapmiz. Hayotidagi har bitta holat siz bilan bizga ibrat bo'ladi. Tijoratda muomalasini ko'rdik, yoshligida qanday bo'lganligini ko'rdik. Mana endi qul bilan qilayotgan muomalasi. Zayd ibn Xorisaga sayyidi bo'lgan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shunday bir go'zal muomala dediki, payg'ambarimizni butun vujudi bilan, qalbi bilan yaxshi ko'rib qolgan edi. Zaydni qul qilib sotib olganlaridan keyin otasi Xorisa uzoq vaqt istab yurdi. Endi o'zini bolasi qayerda bo'lmasin, qancha pulga bo'lmasin qaytarib olib keladi. Istab yurar ekan, natijaga erisha olmadi, topa olmadi. Zayd ibn Xorisaning qabiladoshlari haj mavsumida Makkaga kelishdi. Zaydni ko'rib qolishdi. Buni xabarini borib otasi Xorisaga yetkazishdi. Xorisa qodir bo'lganicha pulni to'pladi, o'zini ukasi bilan Makka mukarramaga keldi. Kelib Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni toptirib, "Ey Muhammad" dedi, "Sizlar Abdul Muttolib urug'i Baytullohning xizmatchisizlar. Baytullohning xizmatini qilasizlar. Allohning uyini qo'shnilarisizlar. Miskinga yordam berasizlar, qiylanganga ko'mak ko'rsatasizlar, hojilarni ta'minotini qilasizlar. Sizlar karam, fazl egasisizlar. Sizning qo'lingizda meni o'g'lim qul ekan. O'zi asli qul emas. Uni qul qilib sotishibdi. Xohlagan pulingizni ayting, beraman, o'g'lim olib ketaman" dedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Xorisaning gapini eshitib sotmayman dedilar. Nimaga dedi? Sotmayman. Ixtiyorni o'ziga beraman. Xohlasa sizlar bilan ketadi, xohlasa men bilan qoladi. Xorisa albatta bu taklifdan juda xursand bo'lib ketdi. Qaysi bola otasi bilan uyiga ozod holda qaytib ketishiydi, o'rniga qul bo'lib qolishiydi hol edi. Payg'ambarimizning bu taklifidan xursand bo'lgan Xorisa ukasi bilan turar ekan, Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Zaydni chaqirtirib keldi. Zayd kelganida Payg'ambarimiz Zaydga qarab turib, "Ey Zayd, bu kishilarni tanisizmi?" dedi. "Bu kishi otam, bu kishi amakim" dedi. Quchoqlab ko'rishdi.
Ey Zayd, sizga ixtiyorni o'zingizga beraman. Xohlang, men bilan qoling, xohlang, bular bilan keting dedi. Zayd ibn Xorisa nimani tanladi? Hech ikkilanmasdan Muhammad bilan qolaman dedi. Buni eshitib otasi dahshatga tushib, "Ey bola, esingni yig, qul bo'lib qolasanmi? Otangning bilan o'zingni yurtingda ozod bo'lib yashash o'rniga qul bo'lib qolasanmi?" dedi. Zayd yana qaytarib aytdi, "Muhammad bilan qolaman" dedi. Allohga qasamki, men bu kishidan butun dunyoga almashtirib bo'lmaydigan rahmatni, mehribonlikni ko'rdim. Allohga qasamki, ota-onam ham menga Muhammad muomala qilganchalik qila olmaydi. Bu hali payg'ambarimiz payg'ambar bo'lmasdan turib bo'layotgan ish edi. E'tibor beringlar, payg'ambarimizning go'zal axloqi, oliy bir insoniy fazilatlariga bir dalolat qiladigan holat edi. Qul otang bilan ketasanmi desa, Muhammad bilan qolaman. Chunki ota-onam menga bunchalik muomala qila olmaydi deb aytayapti. Payg'ambarimizning qulga qilgan muomalasini ko'raylik. Zayd mana shu javobni berganidan keyin Xorisa bundan bir norozi bo'lib turganini ko'rib, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam otasini ko'nini yupatish uchun yuringlar dedi. Hammasini yetalab Ka'batul Aloni yubordi. Quraysh hammasi jamlanib turgan joyda Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam baland ovozlari bilan, "Ey Quraysh, ey Quraysh, Zayd bugundan boshlab meni o'g'lim, u ozod. Agar men o'lsam, u mening merosxo'rim bo'ladi." Ya'ni Zayd ibn Muhammad dedi. Shu kundan boshlab Zayd ibn Xorisa emas, Zayd ibn Muhammad deb chaqirishadigan bo'ldi Zayd. Xorisa ko'yni taskin topib ketdi. Zayd ibn Xorisa mana shu ixtiyor bilan nimani tanlaganligini hali bilmas edi. Kimni xizmatini ixtiyor qilib qolganligini, qanday bir katta yutuqqa yetishganligini bilmas edi. Payg'ambarimiz o'g'illari hammasi yoshligida vafot qilgan edi. Payg'ambarimiz Zayd meni o'g'lim dedi. Mu'ta g'azotida shahid bo'lib ketdi. Ikki dunyo saodatini tanlagan edi, faqat hali Zayd buni o'zi bilmas edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga yana oilasidan qizlari hammasi iymon keltirdi. Zaynab, Ruqoyya, Fatima va Ummu Gulsumlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam tashqariga chiqib da'vat qilganlarning ichida eng birinchisi Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu. Abu Bakr Siddiq payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning eng yaqin bir birodari bo'ladi, do'sti bo'ladi. Payg'ambarimizdan 2 yosh kichkina. Islomni qabul qilgan paytda 38 ga kirgan bo'ladi. Qurayshning eng oliy nasabli, hurmatli, badavlat, sayyid kishilardan. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, kimga islomni ro'baro qilmay, kimni da'vat qilmay, albatta so'rab surishtirgan. Nima bu din? Payg'ambar nima? Tavhid nima? Faqat Abu Bakr ikkilanmasdan, "Men nabiyman" deganda siz nabiy istadi. "Men payg'ambarman" deganda siz payg'ambar istadi. Birinchi lahzadanoq Abu Bakr Siddiq edi. Bu Siddiq payg'ambarimizning har bitta gapini tasdiqlovchi degan sifat Abu Bakrga Isro va Miroj voqeasida berildi. Abu Bakr payg'ambar sollallohu alayhi vasallam shu paytda "Va anta Abu Bakr as-Siddiq", siz meni rostgo'yligimni tasdiqlovchi Siddiqsiz degan gap 10 yildan keyin bo'ldi, lekin Siddiqligi birinchi lahzadan. Abu Bakrning islomi haqida bir alohida to'xtalib gapirishimiz kerak. Chunki Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu haqida payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadilar, "Agar Abu Bakrning iymoni va ummatning iymoni taroziga qo'yib tortilsa, Abu Bakrning iymoni albatta og'ir keladi" dedi. Bu qanday bir ulug' bir martaba. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, mana Abu Bakr roziyallohu anhu hayotini 5 juma gapirgan bo'ldik. Keshdik. Ko'p tafsilotlarga kirib o'tirmaymiz. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, "Allohga qasamki, yer yuzini anbiyolardan keyin bosgan eng afzal inson Abu Bakr." Ya'ni payg'ambar nabiy bo'lganlardan tashqari oddiy odamlar ichidagi eng afzali Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu bo'ladi. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu islomga kirishligi bilan da'vatga bel bog'ladi. Bilishligi bilan odamlarga yetkazishlikni boshladi. O'rgandi, bildi, qalbi taskin topdi, boshqalarni ham mana shu dinga targ'ib qildi. Agar inson bir narsani bilsa, xususan diniy bilimlarni o'rgansa, boshqalarga yetkazmasdan o'zini ushlab turgan bo'lsa, bu ilmdan nima foyda bor?
İlimde örgenişliğinden, okşiden maksat ne var? Adamlara yetkiziş mi? Adamlarına hakka, Allah tamamen yetekleş mi? Eğer sizi okuyakken ilim, fakat sizi sandığınızda kitap bulup kop kitabı yan bulsa, karakedeken nam bulup kalıp, adamlarda Allah tamamen tatışlıkke sebep olmasa, bu ilim fayda bulmaktı. Ebu Bekir iman kilitirdi, Allah'ın yetkiliğini bildi, derra bana şunu davet edildi. Hala Peygamberimiz davet kılığında büyürüme yanıdı. Hala davet kılıçlık. Mahfi edi. Xos davatlar edi. Lekin Abu Bakr Siddiq haqligini bilgandan keyin, aqli bilan, qalbi bilan, ruhi bilan haqligini tushunganidan keyin odamlarni haqqa yetaklashni boshladi. Mana hadisda aytdik, Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu iymoni pal bir pallaga, ummatning iymoni bir pallaga qolsa Abu Bakr og'ir kelar ekan. Nimaga? Abu Bakr roziyallohu anhuning qo'lida Ashara-i Mubashshara bo'lgan kishilarning 6-tasi islomga keldi. Ashara-i Mubashshara tirikligida payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan jannati ekanligini xabarni eshitgan 10 ta odam. 10 ta deilsa 6-tasi Abu Bakr qo'lida kelyapti iymonga, 7-tasi o'zi Abu Bakr. Tirikligida jannatiligini eshitgan 6 ta odam Abu Bakrning qo'lida iymonga kelgan bo'lsa, demak, mana shu 6 ta odamni qilgan hammasini savobidan Abu Bakrga ulush bor. Bunga o'zini qilgan amalini qo'shing. Endi bu Ashara-i Mubashshara'ning 6 tasi qaysinisi Abu Bakrga yeta oladi? Nabi sollallohu alayhi vasallamda shunday mazmunda hadislar bor. Kim bir yaxshi sunnatda hayotga olib chiqsa, unga amal qilganlarning ajridan shu boshlagan odamga savob bor. Kim yomon sunnatni, yomonlikni inson o'rtasida tarqatsa, odamlar mana shu yo'lga erishtirib, gunoh topsa, shu yomonlikni boshlagan odamga ulush bor. Endi bu 6 ta odamni kim da'vat qildi? Aytinglar-chi, mana shu 6 ta odam islomga kirish kerak edi, mana shu bir haftaning ichida. Abu Bakr da'vat qilmasa, demak boshqasi da'vat qilardi ekan uni. Ana shu yutuqda Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu ketdi. Ular kimlar edi? Usmon ibn Affon, Abdurrahmon ibn Auf, Zubayr ibn al-Avvom, Talhat ibn Ubaydulloh, Sa'd ibn Abi Waqqos, Abu Ubayd ibn Jarroh. Bu tirikligidagi 10 ta jannati bo'lgan kishilarda 6 tasi edi. Usmon roziyallohu anhu juda boy kishilardan edi. Hasib kishilardan. Abdurrahmon ibn Auf mohir savdogar edi. Madinaga borganda birinchi qilgan ishi o'zimizni bozorimiz bo'lish kerak ekan bu yerda. Deb turib, islomiy bozorni, islomiy iqtisod yo'lga qo'ygan edi. Yahudlarning xiyonatlarini, u yerdagi tijoratdagi makrlarni ko'rgandan keyin. Talhat ibn Ubaydulloh, Zubayr ibn al-Avvom payg'ambarimizning ammasi Sofiya binti Abdul Muttolibning o'g'li edi. Sofiya onamizning o'g'li edi. Zubayr ibn al-Avvom haqida payg'ambarimiz aytadilarki, har bitta payg'ambarning havorisi bo'ladi. Isoning havorilari bo'lganidek. Mening havoriyim Zubayr ibn al-Avvom deganlar. 16 ga kirgan edi shunda. Zubayr ibn al-Avvom roziyallohu anhuni onasi tarbiyalagan edi. Onasi Sofiya binti Abdul Muttolib Zubayr 5 yashar paytida Zubayr ibn al-Avvom hatto doyurak sahobalardan bo'lgan, jasur jangchilardan bo'lgan, yengilmagan birodarlar. Ikkita qo'lida qilich bilan teng chopishgan ekan ikki tomonga. Xandaq g'azotida 5 ta mushrik Xandaqni bir oyga oxlab o'tdi. Amr ibn Uddi Ali roziyallohu anhu o'ldirdi. Endi qochib ketayotgan mushriklardan Nafal ibn Abdulloh ibn Muaviya Xandaqdan irg'iganida Zubayr ibn al-Avvom shunday qilich bilan uradiki 31 ga kirgan bo'ladi shunda. Qilich yelkasiga tegib, ikkiga bo'lib egayla kelib to'xtaydi. Mushrik ikkiga bo'lib Xandaqqa tushadi, ot o'tib ketadi. Shunda "Ya Rasululloh, zo'r qilich ekanmi?" degan. Deganda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam "Qilich zo'r emas, bu qilichni ushlagan yurak zo'r." Zubayr ibn al-Avvomni onasi tarbiya qilgan. 5 yashar bolani qorong'i-qorong'i xonalarga yoki g'orlarga tashlab qo'ysa, tashlab qo'yib chiqib turar ekan bu yoqqa. Yig'laydi endi tabiiy 5 kun ular ekan. Nimaga yig'laysan? Yig'lama, qo'rqma. Nimaga bolani qiynayapsan buni qilib desa, ha bu suvoriy bo'lish kerak katta bo'lganda, jangchi bo'lish kerak qavmini himoya qiladigan. Ana, ona tarbiya qilgan Zubayr ibn al-Avvom. Yurakli bo'lib katta bo'lishi onalarga bog'liq bo'ladi. Sa'd ibn Abi Waqqos 22 yoshda, Abu Ubayda roziyallohu anhu 24 yoshda. Mana shu 45 ta 40 ta odam iymon keltiradi maxfiy da'vat orasida. O'rtacha yoshi 25 yosh bo'ladi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Nasarani yashabab va hazalani yashuyuh." Meni yoshlar quvvatlantirdi iymon keltirib. Quvvat bo'ldi belimga. Chollar, qarilar meni dedi xor qildi dedi.
Çünkü İslam'da kabul kıyanlar yaşlar boyan, karılar halime gemirersen. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem özünün davetini, risalatını, rahmetini, yeryüzü yaşlığını başlaştığı bitti ayol, bitti erkek, iki de yaş yola bulan başladı. Bütün dünyanın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ıslah kılıçlığı kere gidiyor. Bu büyük masuliyet. Erkeği ayol, yaşı karı, huru, azatı, kul, boy, kambagal, hammasının hayatını ıslah kılıç kere gidiyor. Ne mi paradır Resulullah'da? Zalalatke, zulmetke, zulümge batken yeryüzünün ıslah kılıçlığı kere gidiyor. Bu işini amalga oshirish uchun payg'ambarimizda na bir quvvat, na bir mablag', na bir mansab, na bir yordamchi bor edi. Bitta erkak, bitta ayol, ikkita yosh bola bilan boshlangan bu din. Bu din g'arib bo'lib boshlangan. Faqatgina payg'ambarimizda Robbisi tarbiya qilgan buyuk axloqi, Allohga bo'lgan iymoni va Parvardigorining madadiga bo'lgan ishonchi hamda tavakkuli bor edi. Şu bilan başlagan. Peygamberimizin dasmayası şu bu ya. Lekin sabır bilan, mehnet bilan, sabah bilan yeryüzüki İslam tarikatı Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın izni bilan. Bu vakitte hali Kur'an'da hamasiyem nazil bo'lib ulgurmaganida. Bor yo'g'i to'rtta sure tushganida. Yani ularan bir hammasi to'liqmas. Peygamberimizga ilim bo'lgan Alaq surasi tushganida. Ruhiy tayyorgarlik bo'lgan Muzzammil surasi. Hamda amalga chorlovchi Muddassir surasi. So'ngra manhajini, payg'ambarimiz yo'lini belgilab beradigan Fotiha surasi. Shu to'rttagina sura nozil bo'lgan edi. Ko'p narsa yo'q edi payg'ambarimizning huzurida. Shu bilan islomni yer yuzi bo'ylab payg'ambar sollallohu alayhi vasallam tarqatishga muvaffaq bo'ldilar. Iymonga kelganlarni adadi 30 ga yetganida payg'ambarimiz ular ta'lim olishi uchun ularning orasidan Arqam ibn Abil Arqamni uyini tanladi. Ana shu joyda maxfiy suratda toplanishar edi. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den İslam, din, ayetlerini örgeneşerdi. Bu yaşırın davetini neticesi olarak 40 kişi, erkek ayolları ibaret 40 kişi iman kildirgen oldu. Köpçiliği iman kildirgenlerdi. Kembeğal, beçare, kullarıdı. Bunun hikmeti ne? Ne gibi kattalar, ne gibi boylar, zadaganlar, kibarlar iman kildirme, ne gibi fakirler. Bu Allah'ta olan sünnet iken. Payg'ambarlarni tarixiga murojaat qiladigan bo'lsak, payg'ambarlarga o'zi zayf bechoralar iymon keltirgan. Nima? Chunki din, shariat bu havoriy nafsingizni sindirib, xohishlaringizni o'ldirib, Allohning hukmiga bo'ysunish degan. Hayotingizni xohishlarga o'tkazayotgan, atrofidagi odamlarni xohlagan ko'chasiga yurayotgan kibor mutakallimlar, albatta, hayotingizni o'zgartirib yuboradigan dinga o'tishni xohlamaysiz. Abu Jahl payg'ambarimiz bitta kalima aytib qo'y, la ilaha illalloh kalimasini aytib qo'y, jannatga kirasan desa, ey Muhammad, 10 ta kalima ayt, qaytaraman. Lekin buni aytmayman dedi. Sababi iloh kalimasini tushunganligi uchun Abu Jahl aytmasdi. Aytsa javob berish kerak, o'zgartirish kerak hayotini. Lekin kibr yo'q qo'ymasin bunga. Nuh alayhissalom qavmini da'vat qilar ekan. Alloh taolo haqida shunday deydi. Hud surasi 27 oyat. Shunda uning qavmi orasidagi kofir bo'lgan kimsalar, bizlar seni xuddi o'zimizga o'xshagan odam deb bilamiz. Va senga faqat ichimizdagi pastkash, yalang oyoq kimsalar o'ylamasdan ergashganini ko'rmoqdamiz. Bizningcha sizlarning bizdan biror ortiqchalik joyingiz yo'q, balki biz sizlarni yolg'onchi deb o'ylamoqdamiz dedilar. Bu 1000 yil davomida Nuh alayhissalomni aytayotgan qavmi. Senga bari kambag'al qalan qasanglar iymon keltiribdi. Senlarda bizdan oshcha joyi yo'q. Senlarga ergashmaymiz, biz balatmiz deyishadi. Musa alayhissalom haqida Alloh taolo bayon qiladi. A'rof surasi 137 oyat. Misr va Shomdagi yerning o'zimiz barakotli qilgan mashriq va mag'riblarga bechora qavmni, ya'ni Bani Isroilni voris qilib qo'ydik. Sabr toqat qilgani sababli Bani Isroilga Parvardigoringizning bu yerdan bechora bo'lgan zotlarga in'om qilishni va ularni odamlarga yetakchi qilib qo'yishni istaymiz degan go'zal so'zlari to'la-to'kis bo'ldi. Fir'avn va qavmi qurib olgan imoratlarni va baland qilib ko'targan qasrlarni esa vayron qildik. U yerda ham zaiflar iymon keltiryapti. Kiborlari o'jarlik qilyapti. Bu yerda ham Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hayotda ham xuddi shu narsa takrorlanyapti. Zaiflar iymon keltirdi. Shundan keyin
davat oshkor bo'lishligiga Alloh tomonidan hukm keldi. Shu paytgacha davat maxfiy suratda. Ya'ni maxfiy degan so'zni boshqacha almashtiradigan bo'lsak, xos da'vat bo'lgan edi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam to'g'ri kelgan odam emas, xos odamlarda, o'zi ishongan, unda bir xayriyat alomatlari sezilgan odamlarni istab topib da'vat qilgan edi. Xos da'vat bo'lgan desak adashgan bo'lmaymiz inshaalloh. So'ngra Hijr surasidan keyingi oyatlar nozil bo'ldi. Fasda bima tu'mar va a'rid anil mushrikin. Bas siz o'zingizga buyurilgan ishni, ya'ni haq dinga da'vat qilishni yuzaga chiqaring va mushriklardan yuz o'giring. Endi payg'ambarimiz faqat o'zini xos yaqin odamlarini emas, hammani da'vat qilishni kerak bo'ldi. Tongda Nabiy sollallohu alayhi vasallam kunlarning birida Makkada turar ekanlar, Ka'bani oldidagi Abu Qubays tog'iga ko'tarildilar. Abu Qubays tog'i mana hajga borganlarimiz ko'rganmiz, podshohning qasri turadi-yu. Eng yaqin joy. Ana shu Abu Qubays tog'i deyiladi. Abu Qubays tog'i Ka'baga yaqin bo'lganligi uchun orqadagi narsani albatta to'sib turadi balandligidan. Tong saharda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Abu Qubaysga ko'tarildilar-da baland ovozi bilan va sabaha deb baqirib qoldilar. Bu va sabaha degani düşman kelayotganda baqiriladigan nido edi. Tinchlikmi, nima bo'ldi? Kim baqiryapti? Sodiqul Amin baqiryapti. Ha, u hech qachon bunaqa ish qilgan emas, hech qachon yolg'on gapirmagan, demak bir ish bo'lib chekilik. Yig'ilib qurash keldi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam ularga qarab turib, mana endi oshkora da'vat boshlandi. Agar dedi Nabiy sollallohu alayhi vasallam, mana shu tog'ning orqasida bir qo'shin sizlarga hujum qilmoqchi bo'lib turibdi desam, ishonasizlarmi meni gapimga? Deganlarida Quraysh, ha, sizdan biror marta yolg'on gap eshitgan emasmiz, ishonamiz deganida, unda men sizlarni Alloh taoloning alamli azobidan ogohlantirish uchun kelgan rasuliman dedi. Amaksi Abdul Uzzo turdida, u keyin Abu Lahab, o'zining ismi Abdul Uzzo edi. Bizni shu narsani deb chaqirdingmi dedi. Ishlarimizni qo'yib, ovora qilib chalg'itgan narsang shumi dedi. Qo'ling qurusin sen ey Muhammad dedi. O'zini amaksi, eng yaqin qarindoshi bo'lgan amaksi qarshi turdi. Bu ham islom Alloh tomonidan kelgan risolat ekanligiga bitta dalilki, agar payg'ambarimiz urug'chiligiga, qabilasiga, millatchilikka chaqirganida birinchi bo'lib o'zi Abdul Uzzo yordamga o'tish kerak edi. Qarindoshi yo har qalay. Qo'ling qurusin sen edi. Mana shu narsaga bizni to'pladingmi? Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam indamadilar. Alloh taolo javob berdi. Bismillahirrohmanirrohim. Tabbat yada abi lahabin va tab ma aghna anhu maluhu va ma kasab sayasla naron da talahab va mrotuhu hammalatal hatab fi jidiha hablum min masas. Abu Lahabning qo'llari qurigay, halok bo'lgay. Aniqki u qurudi, halok bo'ldi. Mol mulki va kasb qilib topgan narsalari unga asqotgani yo'q. Yaqinda u va uning o'tin orqalagan bo'ynida pishiq toladan eshilgan arqon bo'lgan xotin lovullab turgan alangali do'zaxga kirgan. Abdul Uzzoni, ya'ni Abu Lahabning xotini Ummu Jamil qayerda payg'ambarimiz haqida gapirishga to'g'ri kelsa faqat yomon edi gapirardi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam o'tadigan yo'llarga tikanlar tashab qo'yar edi, oyog'iga sayilsin, ozorcha yesin deb. Bu yaqin qarindoshlari edi. Mana siyratni o'rganishlikda ahamiyatini ko'ringki, Qur'on oyatlarini juda ko'p qismini tushunishimiz uchun siyratni bilishimiz kerak. Nima uchun Lahab surasi, Masad surasi nozil bo'l deganda mana shu qissani bilishimiz kerak bo'ladi. Bu siyrat bizga Qur'onni o'rganishlikka qanchalik bir kerak ekanligiga bir dalil bo'ladi. Nabiy sollallohu alayhi vasallamga Alloh taolo qarindoshlarini da'vat qilishlikni buyurdi. Va anzir ashiratakal aqrabin. Va yaqin qarindosh urug'laringizni Allohning azobidan ogohlantiring. Shuora surasi 214 oyat. Mana shu oyat tushganda payg'ambarimiz butun Abdul Muttolib urug'ini yig'ib, ularga ziyofat qildi. Ularni ikrom qilib, hurmat qilib, yedirib, ichirib turib, gapirmoqchi bo'lganida yana Abdul Uzzo turdi, Abu Lahab. Ey Muhammad, agar yana diningni gapidan gapiradigan bo'lsang, gapirma. Biz eshitmaymiz dedi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam indamadilar. Holat gapirishlikka to'g'ri kelmayotganligini ko'rgandan keyin indamay qo'ydilar. Kim? Yedilami? Ishdilami? Men shuncha chiqim qilib qolaraman gapirmasdan. Eshitasizlar gapimni dedimi? Da'vat qilishdan o'rganaylik payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan.
Uyga chaqirdi, rasxod qildi, chiqim qildi, qancha vaqti ketdi. Endi yeganingdagi eshitasan-da, nima? Men senlarga qolaraman bir chekada dedimi? Demek da'vat qilinadigan holat bor. Da'vat qilinmaydigan holat bor. Munosib o'rin bor, munosib payt bor. Bepayt unga gapirsiz, gapingiz olmaydi haq bo'lsa ham. Biz kimni o'rganamiz da'vat qilishda? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan. Eşitishni xohlamayotgan odamga, o'jarlik qilayotgan odamga gapirib bu so'zlar isloq qilinmaydi. Bu Allohning kalomi biz gapirayotgan narsa. Uni eshitishni xohlagan odam bor, xohlamagan bor. Ro'paramizga nasihat qilinadigan odam 3 xil bo'ladi. Bilib olinglar yaxshilar shuni. Da'vatingizni olishligi aniq, nasihatingizni. Olmasligi aniq ikkinchisi. Uchinchisi yo oladi yo olmaydi. Ulamolar aytadi, da'vatingizni olishi aniq bo'lgan odamga gapirmasangiz gunohkor bo'lasiz. Xotiningiz, bolangiz yoki qandaydir qo'l ostidagi bir itoatdagi odamingiz. Ikkinchisi, olmasligi aniq, bu odamga gapirgan odam xato qiladi. Bir marta aytdingiz, ikki marta olmadimi, bu adab isrof qilinmaydi. Uchinchisi, yo oladi yo olmaydi. Endi bunga xoling gapiring, xoling gapirmang, gunohkor bo'lmaysiz gapirsangiz. Gapirmasangiz ham gunohkor bo'lmaysiz. Unaqa yoqasini o'sha bo'g'ishlik yo'q. Keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam boshqa bir ziyofat uyushtirdilar, Abdul Uzzoni aytmadilar. Undan keyin nima qilish kerak esa payg'ambarimizning siyratini o'qisa yana chiqyapti javob. Abdul Uzzodan boshqa hammasini chaqirib turib, yedirib, ichirib bo'lib, sovg'alarni berib, ko'ynalarini yumshatib turib, bitta da'vat qildilar. Nom-manom aytib keldilar. Ey falonchi, o'zingizlarni jahannam azobidan saqlanglar. Nom-manom. Ey Sofiya bint Abdul Muttolib, Alloh taoloning huzurida sizga hech qanday yordam bera olmayman. Bitta. Ey Fatima binti Muhammad. Meni molimdan xohlagan narsangizni so'rang. Lekin qiyomat kunida Allohning azobidan sizni qutqarib qola olmayman. Yarimta xurmoda sadaqa qilib bo'lsa ham jahannamdan o'zingizni saqlab olinglar deb Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Ban Abdul Muttolibdan iymonga kelganlar iymonga keldi, kelmaganlari kelmadi. Sofiya bint Abdul Muttolib islomga kirgan ana shu kishilardan bittasi bo'ldi. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته